Bu 17 kimga ekan degan fikr uyg'onayotgan bo'lishi mumkin sizlarda. Hozir o'z egasini ko'rsataman. Kim ekani qiziqyapsizlarmi? Assalomu alaykum, shef. Xayrli kech, bezovta qildim. Va'da, va'da. Marhamat. Nima bu, Abdurahmonov? Nima bu? 17? Серьезно? Albatta. Hazillashmayapsan? Yo'q, nima hazillashaman? Ochib ko'ring, mana ochilmagan, qarang. Mana. Nima ishonmayapsizmi menga? Mana oching. Manga farqi yo'q, lekin ochaman. Oching endi. Hazillashmayapsan? Yo'q, oching. Qara lekin. Oching. Ochdim man. Oo, ana. Ochaveraymi? Oching. Sizga yarashaveradi ochish. Qani? Ana. O'zingiz xohlagan rangingizning kostyum shimga подсветка. Rostdan manga? Albatta. Man ochaman lekin. Ha, bo'ldi, ochib bo'ldingiz. Endi ochadigan joyi qolmadi. Qara, qarang. Endi qani yarashganini qarang, ana. Joningiz sog' bo'lsin. Tabriklayman. Yaxshilikka ishlating. Hazil emas lekin, yana hazil deb o'ylamang, hech kim kelmaydi, pulini to'lab boshqa narsa qilib. Shogirdlar ko'paysin. O'tgan kelsin. Nechtalik edi bu? Bu 512 taligi. 1 terabayt olmabsan-da. Man shukurchilikda bu yoq.